Hammaga salom. Ushbu videoda siz Android uchun 1xBet ilovasini qanday yuklab olish va ro'yxatdan o'tishda promokod yordamida kattalashtirilgan bonusni qanday olishni bilib olasiz. Ushbu video ostidagi tavsifda ikkita muhim havola bor. Birinchi havola 1xBet platformasining rasmiy saytiga olib boradi. Ikkinchi havola esa mobil ilovani yuklab olish uchun mo'ljallangan. Havolani bosing yoki undan nusxa olib, telefoningiz brauzerida oching. Ilova faylini yuklab oling va o'rnatishni boshlang. Ba'zan telefon noma'lum manbalardan ilova o'rnatishga ruxsat so'rashi mumkin. Bu ko'plab ilovalarni o'rnatishda uchraydigan odatiy jarayon. O'rnatish tugagach, ilovani oching yoki to'g'ridan-to'g'ri saytda akkaunt yarating. Kattalashtirilgan xush kelibsiz bonusini olish uchun TopKey promokodidan foydalaning. Ushbu promokod bilan bonusingiz yashayotgan mamlakatingizdan qat'i nazar 2 baravar ko'payadi. Masalan, O'zbekiston foydalanuvchilari uchun bonus 5 million so'mdan 10 million so'mgacha oshadi. Agar sizda savollar paydo bo'lsa, Telegram ilovasini oching va TopKey kanalini qidiring. U yerda sayt va ilova uchun dolzarb havolalar, o'rnatish bo'yicha batafsil ko'rsatmalar hamda yangilangan promokodlarni topasiz. Ko'rganingiz uchun rahmat. Yangi videolarda ko'rishguncha.